Assalamu alaikum, hürmetli Uygurlar. Türkiye'deki Uygurlarni yine avar qilib turibdi. 40 yaqin Uygurni Xitoyga qaytarmoqchi. Ancha-muncha menga ulashganlar bo'ldi. Meniki erim kirib ketganda yoki bo'lmasa akam kirib ketganda yaqinim deb 3-4 yaqin inson menga xat yozdi. Bir parça bir tüzük resim evet beringlar desam, bir parça resim yo'q. Burunqa o'xshash ya bir rasmxonaga kirib rasm tushmaymiz qarindoshlar. Bu iPhone bo'lamdi, Samsung bo'lamdi, qanday telefon ishlasak telefonlarımız nəhayət yuqur sübətlik rəsm tatalıydı qarindaşlarımız. Faqat bu turmukka kitib ağırlarınki ya bir parça düzük resmi yo'q, ya bir parça düzük videosu yo'q, ya bir ballarının tushgan bir resmi yo'q. Nimishqa bu rasmga nimish qilamiz desanlar qarindoshlar. Sizlar tutib ketgandan keyin, ichiga kirib ketgandan keyin biz o mediada hela qadam tutib ketdi, paltaqni tutib ketdi desak, haqlar ko'z oldida ko'ranmaydi uni. İnsanlarninki hissdaşlığını qo'zg'ash uchun ma bir dadati, qarama dada sana o'xshash bir dada, ma ana sana o'xshash bir ana. Qara ma dadaning burtuva saqlava sana o'xshash ma dadam kelishgan bir dada deb yaxshi chiroyli odamni ko'rsatsak, ma insonlarninki hissdaşlığı bakrak qo'zg'aladi qarindoshlar. Hissdaşlığı qo'zg'algan vaqtida jamoat yoki bo'lsa to'plum yoki bo'lsa xalq tepki bergandan keyin andan keyin hukumat bularni qo'yib berishga majbur bo'ldi. Ammo buning bir parcha rasm bo'lmasa, yeli qadam tutib ketdiysa, bu dunyoda Palestin meselesi var, Suriye meselesi var, bir nurg'un meselesi var, Uyg'ur xalqlarning cho'lisi tegmaydi qarindoshlar. Buni bek chiqib ketdik. Xaponmay qarindoshlar, mushu videoni bir tushirib WhatsApp guruhlarida taqib qo'ygan bo'lsanglar, Uyg'ur qarindoshlarimiz o'zi chiroyli rasmlarga tushib, bo'lsa bir-biringlarni rasmga tortib, yaxshi chiroq voyadi. Hammanglar bir-biringlarni rasmga tortib, "Ey men kirib qolsam, ma rasmni mushu qarindoshlarimizga ulashtirib bergan." Nurg'un qarindoshlarimiz chetda turib ovozimizni chiqaryotdi. Shunga ma meninki tarjimalim, ma mening diplomam, ma mening rasmlarim, ma bolalarimning rasmi deb mundaq bir dosya oluşturib, yoki bo'lmasa bir hujjatlarni bir Google Drive degandek bir yerga qo'yib, men kirib qolsam, mani deb bir-biringizga berib qo'ysanglar, qarindoshlar, sizlar tutilib ketib qolsanglar, Xitoylarga avatib o'ttirib o'tishdan burun bizga o'xshash Uyg'urlar o resimlerden paydalanıp, o videolardan paydalanıp, o materyallardan paydalanıp, xalqarada diqqat qo'zg'ab, sizlarning Xitoylarga qaytirib o'ttirib o'tishinglarni biz inshaalloh to'sab qila olamiz. Nurg'un Uyg'urlarni biz sosyal medyada ovozimiz chiqargandan keyin qo'yib aytdik qarindoshlar. Qarindoshlarimiz, men mushta bir videomi bor ko'rgan. Bir 7 yoshli bir qiz bola, shunda mehnat chochlari shunda qalayimqan kiyimlarini kiygizib qo'yib, bir social experiment deymiz. Türkiye'de Taksim o'xshash yerda mang'uzdi ekan. Hech kimning chatug'i yo'q. Bu yordam so'rasam, ishtiruyda bir tilamchini ishlagandek-ku. Ketdi ekan haqlar. Qarindoshlar, hech kim hissdaşlik qo'zg'amaydi ekan. Kambag'al, sat bo'lganligi uchun. Ammo osh qizvolni chiroyli o'moq kiyimlarni kiygizib, o'moq paltolarni kiygizib, o'moq oyoqlarni kiygizib, sochlarini chiroyli budur-budur qilib tarab, ko'chaga chiqarg'izib, bunda tursa 5 minutning ichida atrofida odamlar yig'ilib, "Voy, sening opang nerede? Sening dadang nerede? Biz sana telefon qilayli, men nim qilaylimi?" deb haqlarni ish kuchini tashlab qo'yib, shu qiz bilan shunda bo'lib ketgan qarindoshlar. O'xshash qiz bola. Ammo birisida kambag'al, bichara, hech kim chiroyi qaramaydigan, yana birisida faqatlam chiroyli kiyim kiyingan qarindoshlar. Insonning psixologiyasi bu. Seni eski yaxshi emas, kiyimingdan, chiroyingdan, yurish turishingdan chiroyliroq turib bergan bo'lsang, bakrak his olishga qo'ysa. Satib olsang, kiyiming yo'q bo'lsa, rasming yo'q bo'lsa, hech kimning kori yo'q qarindoshlar. Buni odamlar nima degan nachar demay, mushu psixologiyadan foydalaninglar qarindoshlar. Chiroyli rasmlaringlarni tushinglar, chiroyli dosyalarni hozirlanglar qarindoshlar. Sizlar agar tutib ketib qolsanglar, hayotinglarni qutqizib qoldi, hayotinglarni qarindoshlar. Shunga mana hozir 3 ga yaqin qarindoshimiz xat yozibdi, yaqinim kirib ketdi deb. Yo bir rasm so'rsam, rasm yo'q, bir dosya so'rsam, dosya yo'q. Buni kechikcha biz hali qadam tutib ketdi deb anlatib bo'lmaydi qarindoshlar. Shunga mendan sizlarga qarindosh nasihati, qarindoshlar, bu Türkiye'de qarindoshlar bir-biringizlarga taqib qo'ygan bo'lsanglar, Alloh rizosi uchun Uyg'urlarning hayotini qutqarib qilish uchun mushuni bir-biringizlarga taqib qo'ygan bo'lsanglar, iqomatini ololmayotgan, iqomatini olgandan keyin vatandoshligini ololmayotgan butun Uyg'urlar o'zinglarni tutilib ketish obyekti deb ko'ringlar. Tutilib ketgan vaqtda mana sigorta degan narsani, sug'urtini, ularga ishlatishdan burun olamiz. Tutilib ketgandan keyin yoki mashina urilib ketgandan keyin sug'urtaga telefon qilib, "Menga sug'urta lozim" desangiz, u sug'urtani sizga bermaydi. Sug'urtani qarang, menga mashina urilmay turib, uy yonmay turib, yong'in chiqmay turib, o't ketmay turib olamiz, kasal bo'lib qolmay turib olamiz. U sug'urtani olgandan keyin saq vaqtimizda
Yaxshi kunning yomoni kelib qolsa, qazo bo'lib qolsa, balo bo'lib qolsa, doktorxonaga kirib qolsak, andan sug'urtani ishlatamiz-ku. Shuningga o'xshash tutilib ketgandan keyin rasm tushaydi desangiz, u turmada rasm tushunmaysiz qarindoshlar. Sug'urtaga o'xshash qarindoshlar, yaxshi vaqtlarda, sizlar tutilmagan vaqtlarda, sizlar turmaga kirmagan vaqtlarda, Turkiya hukumatı saqchilari sizlarni bearam qilmagan vaqtlarda chiroyli rasmlarni tushib, Allah rızası için, ama benim sug'urtamdi, benim hayatımni qutulib qoldi deb dosyalarni tuzab, bir-biringizlarga avat qo'yinglar, yaqinlarga berib qo'yinglar. Agar chanda sizlar tutilib ketib qolsanglar, yo'qolib ketib qolsanglar, shu dosyalarni shu gazetachilar bo'lamdi, muxbirlar bo'lamdi, xabarlar bo'lamdi, sosyal media bo'lamdi, mishada shularni chiqarib biz qaranglar ma chiroyli go'zal oilaga, qaranglar ma yigit dadiga, qaranglar ma go'zal onaga, qaranglar ma ma'sum bolalarga mahallanınki hayatını qutulib qolaydi desak, toplum, jamoat, xalq bakrak ko'ngil bo'lganligi uchun hayotinglar saqlanib qolishi mumkin. Aziz qarindoshlarim, xapanmay, mushuni Turkiyadagi qarindoshlar bir-birisiga tortib qo'ygan bo'lsanglar, rahmat, Allohga omonat.